Assalomu alaykum hamyurtlar. Demak, bugun Reshi Qo'ziqorinning mitseliy varianti 14-28 kunlik holatidan tayyorlangan ajoyib vitamin minerallarga to'la polisaxarid hamda o'zida organik germaniy tutuvchi ganatseli kapsulasi. Buni kimlar iste'mol qilishi mumkin? Bemalol bo'y o'stirishi muammo bo'layotgan yigit-qizlarimizga, rivojlanishdan orqali qolayotgan homiladorlik paytida, qonikamlik holatida, immunitet past bo'lgan farzandlaringizga hamda repetitor tayyorlov kurslarida qiynalayotgan yigit-qizlarimizga bemalol berishingiz mumkin. Bundan tashqari bu kam qonlik holatlarida, bosh miyaga kislorod tanqislik holatlarida ham juda ham samarali vosita hisoblanadi.